Yakkasaroy tumani hududidan oqib o'tgan Bo'rijar kanaliga yosh yigit va qiz o'zini tashladi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlarining samarali harakati tufayli ular qutqarib qolindi. Afsuski, ikki fuqaroni qutqarib jasorat ko'rsatgan xodimlardan biri suvda cho'kib halok bo'ldi. Muxbirimiz voqea sodir bo'lgan joyga borib holatni o'rgandi. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu kanal o'sha xizmat vazifasini bajarayotgan bir insonning hayotiga yakun yasagan Bo'rijar kanali. Ma'lum bo'lishicha 1998-yilda tug'ilgan yigit va qiz noma'lum sabablarga ko'ra mazkur kanalga o'zini tashlagan. Ushbu hududga biriktirilgan Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi Yakkasaroy tuman bo'limining 2 nafar qutqaruvchisi tomonidan yigit bilan qizning hayoti qutqarib qolindi. Yoqimsiz holatlar kutilmaganda ro'y berishi mumkin. Shu bois unga har qanday vaziyatda ham tayyor turishimiz kerak. Ayniqsa boshqa bir insonning hayoti sizning ko'nikmalaringiz.